buvijon bilasiz, oyijon hamma oyliklarimni olib qo'yadilar. Kiyishga bitta shu kiyimda qolib ketdim. Bitta sarafon olib bersalar yaxshi bo'lardi. O'zingiz ayting, qornlarim siqilib ketdi, sig'mayapti. Kelin, Farhodjonning oyligi bor-ku, siznikini olib qo'yayotgan bo'lsa. Oyijon, ularnikini ham olib qo'yadilar. Voy sho'ram. Men hozir gaplashaman, xo'p? Hozir chaqiring, siz boring chiqib keting. Sizni ko'rmasin. Bora qoling. Voy Shahodat. Ha, oyijon, tinchlikmi? Voy kelin, sizga qancha gapirsa ham kor qilmadi-ya. Insofingiz bormi sizni? Anu becharaga pul bering, sarafon olsin, er-xotin hammani pulini o'zingizga olib, nima, ortmoqlab olib ketmoqchimisiz? Voy, olgan bo'lsam, shu uyga ishlatish uchun olganman, xo'pmi? Ro'zg'orga, gaz, svet, kommunal pullarga olganman, oyijon. Sizga chaqdilarmi, a? Imijimida o'zim ham aytdilar, nega vaqtdan yugurib o'tib ketdilar. Siz qaynonamga chaqdingizmi? Yo'q, oyijon. Qayerdan bildilar men sizni dekret oyliklaringizni olib qo'yganimni? Men oyijon, shu narsa deganim yo'q. Qayerdan bildilar? A? Ko'zlari yaxshi ko'rmasa, quloqlari yaxshi eshitmasa, a? Qayerdan biladilar? Siz chaqqansiz, a? Siz chaqqansiz. Oyijon, og'riyapti. Sen chaqqansan. Og'riyapti, oyijon. Aktrisalik qilma. Menga qiliq qilmagan, tushundingmi? Hayvon. Aktrisalik qilmagan. Men senga qarab tegmagan edim. Oyijon, voy bolam.